G'alvirni ko'tarish pallasi yaqin. Oliy ta'lim muassasalarida abituriyentlardan hujjat qabul qilish boshlandi. Bilimlar sinovi oldidan vazirdan yoshlarga tavsiyalar. Birinchi navbatda ta'lim yo'nalishini va oliy o'quv yurtini tanlash masalasiga jiddiy yondashishni maslahat qilar edim. Jamoat ishlaridan qutuldik. Endi oyligimiz osharmish. O'qituvchilarning maoshini oshirish yuzasidan qaror loyihasi jamoatchilik muhokamasida. Qadimiy kitoblari borlar. Ularni vazirlikka soting. Bu asarda olimlar hamda ularni bizaga yozib qoldirgan noyob meroslari to'g'risida ma'lumot beradi. Boshliqmi yoki xizmatchi? Bugungi rahbar qiyofasini qanday tasavvur qilamiz? Birinchi o'rinda demak, zamonaviy yangicha fikrlashi lozim va eng asosiysi mobil bo'lish kerak. Klikdan jinoiy qiliq. Plastik kartangizni hech kimga bermang. Orol fojiasi ko'p jonzotlarning qirilishiga sabab bo'ldi, lekin ayrimlariga qulay muhit paydo qilgan. Nukusda noyob qush flamingolar oshyon qurdi. Flamingo qushining shu ko'lga kelib to'xtavining o'zi, demak, shu ko'lda qolay shariatning barcha kelganligini derak beradi. Shu va boshqa mavzular kameralarimiz obyektivlari e'tiborida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yurtimiz oliy o'quv yurtlarida 2018-2019 o'quv yili uchun abituriyentlardan hujjatlar qabul qilish boshlandi. Bu yilgi qabul tizimi va test imtihonlarida bir qancha o'zgarishlar bor. Qolaversa, ayrim oliy ta'lim muassasalari hujjat qabul qilishning innovatsion shaklidan ham foydalanishmoqda. Masalan, endi Toshkent davlat yuridik universitetiga abituriyent o'ziga eng yaqin davlat xizmatlari markazida hujjatni topshirishi mumkin. Bu bilan uning poytaxtga kelib ketish uchun yo'l xarajatlari va vaqt tejaladi. Diqqat abituriyentlar, O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim muassasalarining bakalavriatiga hujjatlar bir oy davomida qabul qilinadi. Ijodiy guruhimiz bilan bu jarayonni kuzatar ekanmiz. Qabul komissiyasi respublika bo'yicha ta'lim yo'nalishlariga qarab har bir oliy ta'lim muassasasining o'zida tashkil qilinganiga guvoh bo'ldik. Test sinovlari jarayoni haqida maslahatlar, ko'rsatmalar berish qabul komissiyasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Qabul jarayoni boshlanganiga endi bir necha kun bo'lgan bo'lsa ham, abituriyentlar yog'ilib kelayotganini ko'rishimiz mumkin. Ulardagi ishtiyoq, g'ayrat, ko'zlardagi ishonch kayfiyati shundoq sezilib turibdi. Milliy universitetining xorijiy til va adabiyot fakultetiga onlayn tarzda hujjat topshirishga keldim. Mana ozgina bo'lsa-da bizda hayajon bor, lekin mana hayajonlarni o'tkazib borishga harakat qilyapmiz. Test sinovlariga tayyormisiz? Albatta, uyda o'zim tayyorlanib, mashqlar qilib kelgandim. Endi ko'ramiz bu yog'ini imtihonda javoblariga qarab ko'ramiz. Shuni aytib o'tish ham joizki, bu yilgi imtihonlar katta sig'imdagi binolarda, test sinovlarini oshkora va shaffofligini ta'minlagan holda video kuzatuvlar orqali onlayn tizimda bo'lib o'tadi. Jarayonlarni jamoatchilik, shu jumladan ota-onalar bevosita kuzatib borishlari mumkin. Test sinovlari kunduzgi maxsus sirtqi va kechki ta'lim shakli uchun kuniga 2 smenada o'tkaziladi. Birinchi smena soat 8:00 da, ikkinchisi 15:00 da boshlanadi. Abituriyentlar natijalarini test o'tkazilgan kunning ertasiga Davlat test markazining rasmiy veb-saytidan bilib olishlari mumkin. Agar abituriyentlar tayyorgarlik davomida astoydil harakat va mehnat qilgan bo'lsalar, buning natijasini albatta ko'radilar. Abrorbek Ma'rifjonov, Nodir Xolmatov, yoshlar. Oliy o'quv yurtlariga kirish test imtihonlari kuni ham yaqinlashmoqda. Ayni shu muddat abituriyentlar uchun hal qiluvchi ahamiyatga ega. Darhaqiqat, ular yil davomida imtihonga yaxshilab hozirlik ko'rib kelishmoqda, biroq baribir ana shu bilimlar sinovi yaqinlashgani sayin ulardagi hayajonning ham ortib borishi tabiiy hol. Bu borada oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri yurtimiz yoshlariga bizning dastur orqali eksklyuziv tavsiyalar berdi. Birinchi navbatda abituriyentlar o'zi xohlagan sohani tanlash kerak. Qaysi sohada qanaqa mutaxassis bo'lib ishlash o'ziga maqsad qilib qo'ygan bo'lsa, shu mutaxassislikka, shu ta'lim yo'nalishiga, o'sha oliy o'quv yurtiga borish kerak. Ya'ni yaqin yoki qulay degan masalada emas. Axir bu ertaga oladigan mutaxassisligi, diplomi butun hayotida qanaqa kasb egallashi, qanday kasbda ishlashi masalalarini belgilab beradi. Bu juda ham jiddiy masala. Kelajagini belgilaydi. Kelajagini belgilab beradi. Shuning uchun birinchi navbatda ta'lim yo'nalishini va oliy o'quv yurtini tanlash masalasiga jiddiy yondashishni maslahat qilar edim. Undan tashqari, demak, shu sohani tanlayaptimi, shunga qandaydir layoqati bo'lish kerak. Bilimlari bo'lish kerak. O'sha sohada kerak bo'ladigan fanlar, har bitta sohada o'zida eng muhim fanlari bor. Oliy o'quv yurtiga qabul tizimi shunday shakllantirilganki, shu soha uchun, shu kasb uchun
eng zaruriy qaysi fanlar yoki qanaqa qobiliyat shuni tekshirib olish kerak. Ana endi ikkinchi masala bunga tayyorlanish masalasi. Bunga juda ham maqsadli ravishda tayyorlanib borish kerak. Talaba ishonchi komil bo'lish kerakki, obyektiv bo'ladi. Kim o'ylash kerak yo'qki, mana test sinovlarida ball qanday bo'ladi, bu xolis yo'q. Mana bu yili shu test sinovlarining ballarini o'zi ham ko'rsatsa kerak. Ya'ni bilimi qancha kuchli bo'lsa, testda ko'rsata oladi. Hech kim u olgan ballini pasaytira olmaydi. Maksimal ball olishga harakat qilish kerak. Mehnat qilgan, ishlagan bollar yuqori ballni oladi, kiradi. Yana aytishim kerakki, oliy o'quv yurti, umumiy oliy ta'lim tizimi shunaqa kuchli ballarni yig'ib olishdan juda ham manfaatdor. Chunki unda darsni sifati degan masalalari o'sha o'qituvchilarni qiziqishi ham qanchalik bollar qiziquvchan, bilimi yuqori bo'lsa, shunchalik pedagogga ham ishlash ham oson, ham qiziq, ham qandaydir maqsadlarni oldiga qo'yishga sabab bo'ladi-da. Shuning uchun abituriyentlarga hammasiga faqat omad tilab qolaman va bu kurash, konkurs, shu konkursda hamma ham o'zini butun qobiliyatini maksimal ko'rsatishini tilab qolaman. Rahmat. Innovatsion rivojlanish va novatorlik g'oyalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan aholida saqlanayotgan noyob qo'lyozma, tosh bosma kitoblar va tarixiy hujjatlar xarid qilindi deb xabar bermoqda vazirlik matbuot xizmati. Bu milliy o'zlikni anglash, tarixiy xotira davomiyligini ta'minlash, ulkan yozma merosini avaylash, boyitib borish va tadqiq qilish, madaniy ma'rifiy qadriyatlarni ommalashtirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qadimiy yozma manbalarini saqlash, tadqiq va targ'ib qilish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra amalga oshirildi. Tarixdan so'zlovchi bu bebaho meros Fanlar akademiyasining Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik institutida saqlanadi. Xarid qilingan kitoblar soni 22 ta, 4-tasi qo'lyozma, 8-tasi tosh bosma asarlar bo'lib, ular adabiyot, mantiq, falsafa, tarix, tasavvufshunoslik, fiqh ilmiga mansub manbalar hisoblanadi. Ularning orasida tasavvufshunos olim Yoqub Charxiy qalamiga mansub mana bu kitob 18-chi asrga oid noyob manba hisoblanadi. Yoqub Charxiy Turkiya tadqiqotchilarining diqqat markazidagi tasavvufshunos olim hisoblanadi. Yoqub Charxiy o'ziga xos yo'nalish, tafsir ilmiga hissa qo'shgan olim hisoblanib, ularning qilgan tafsirlari kengroq, batafsilroq, tushunarliroq, ya'ni o'qigan insonga, tadqiqotchiga o'qiganda ma'nosini bir zumda tushuna oladigan tilda sharhlangan tafsir hisoblanadi. Mana bu asar Jomi qalamiga mansub Nafohat ul Uns asari bo'lib, u 1915-yilda Toshkent shahrida tosh bosma usulida qayta nashr qilingan. Unda Jomi o'z davrining yetuk olim va ulamolari xususida qimmatli ma'lumotlarni keltirib o'tgan. Manbalarda aytilishicha, bu kitobda 616 mutasavvuf hayoti va faoliyati haqida ma'lumotlar berilgan bo'lib, ulardan 34-tasi ayollar ekan. Nafohat ul Uns'da masalan Hoji Abduxoliq G'ijduvoniy Alloh taolo o'zi rahmatiga olsin deb boshlanyapti. Ya'ni Hujjatul Islom deb keltiryapti. G'ijduvoniyning hayoti hamda ijodi ularning asarlari to'g'risida. Shuningdek, bu asarda biz bilgan hamda bilmagan olimlar hamda ularni bizaga yozib qoldirgan noyob meroslari to'g'risida ma'lumot beradi. Mutaxassislarning aytishicha, qadimiy manbalarni qabul qilishdan boshlab fondga joylashtirishgacha bo'lgan jarayon 6 oyni talab etar ekan. Ayni paytda ushbu kitoblar vaqtinchalik saqlash xonasida saqlanmoqda va manba egalari bilan shartnoma tuzish hamda hujjatlashtirish jarayonida. Yosh ilmiy izlanuvchilarga tadqiqot manbai sifatida xizmat qilishi mumkin bo'lgan bu tarixiy ashyolar shu tarzda aholi qo'lida qolib, yo'qolib ketishi yoki yaroqsiz holga kelishining oldi olindi. Endilikda ushbu qimmatli tosh bosma va qo'lyozma manbalar zarur shart-sharoitlarda saqlanishi hamda restavratsiya qilinishi ta'minlanadi. Madina Marva, Nodir Xolmatov, Yoshlar. Siz yangi davr dasturini tomosha qilmoqdasiz. Oldinda sizni yanada qiziqarli ma'lumotlar kutmoqda. Jamoat ishlaridan qutuldik. Endi oyligimiz osharmish. O'qituvchilarning maoshini oshirish yuzasidan qaror loyihasi jamoatchilik muhokamasida. Klikdan jinoiy qiliq. Plastik kartangizni hech kimga bermang.
Orol fojiasi ko'p jonzotlarning qirilishiga sabab bo'ldi, lekin ayrimlariga qulay muhit paydo qilgan. Nukusda noyob qush flamingolar oshiyon qurdi. Flamingo qushining shu ko'lga kelib to'xtavining o'zi, demak, shu ko'lda qolay shariatning bor ekanligini derak beradi. Rossiya Federatsiyasi poytaxti Moskva shahri markazida ro'y bergan yo'l transport hodisasi tafsilotlari o'rganilmoqda. Xabar qilinishicha, taksi mashinasi piyodalar yo'lkasiga chiqib, yo'lovchilarni urib ketgan. Buning oqibatida 8 odam jarohatlandi. Ulardan 5 nafari, shu jumladan 2 meksikalik ayol kasalxonaga olib borildi. Ayrim xabarlarga ko'ra, haydovchi mudrab avtomobilni boshqara olmay qolgan. Uning tun davomida uxlamay ishlagani bunga sabab bo'lgan. Haydovchi hibsga olinib, jinoyat ishi qo'zg'atildi. Surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Rossiya Federatsiyasida futbol bo'yicha jahon chempionati davom etayotgan shu kunlarda xavfsizlik choralari kuchaytirilgan. Xitoyda sayyohlar ustiga bino shifti qulab tushdi. Ushbu hodisa mamlakatning Shinsi provinsiyasi Huoyan shahridagi sayyohlik markazida sodir bo'ldi. Bu paytda odamlar eskalatorda binoning pastki qavatiga tushayotgandi. Qutqaruvchilar tezda voqea joyiga yetib keldi va odamlarning chiqishiga yordamlashdi. 9 nafar odam jabrlangan. Hozir markaz yopiq. Hodisa sabablari aniqlashtirilmoqda. Normativ huquqiy hujjatlarning muhokamasi portalida xalq ta'limi tizimidagi pedagog xodimlarning ijtimoiy mavqeini yanada oshirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qaror loyihasi e'lon qilindi. Unga ko'ra, endi o'qituvchilarning oyligi oshiriladi va pedagoglar chet elga stajirovkaga yuboriladi. Muxbirimiz mazkur qaror loyihasi borasidagi fikrlarni o'rgandi. Hujjatda bugungi kunda pedagog kadrlarning ijtimoiy himoyasini oshirish borasidagi islohotlarni ro'yobga chiqarishga to'sqinlik qilayotgan qator tizimli muammo va kamchiliklar belgilab berilgan. Qaror loyihasida eng yaxshi fan o'qituvchilarini chet ellardagi yetakchi ta'lim muassasalariga malaka oshirish uchun qisqa muddatli stajirovkalarga yuborish, uy-joy sotib olishlari uchun uzoq muddatli imtiyozli kreditlar berish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari, rasmiy sanalarni nishonlash davrida, qo'shimcha ishlanmaydigan dam olish hamda ta'til kunlarida pedagoglar o'quvchilari bilan sayohatlar uyushtirishlari ham mumkin bo'ladi. Loyihani yana bitta yaxshi tarafi, faol o'qituvchimiz chet elga stajirovkaga, ya'ni malaka oshirishga jo'natiladi. Bu har bitta o'qituvchi uchun endi yaxshi imkoniyat. Aslida o'qituvchilarga e'tiborni kuchaytirish kerak. Nimaga? O'qituvchi 45 ming dars o'tishi uchun unda butun hamma narsa o'sha narsaga diqqat berish kerak. O'ylab ko'ringa, o'qituvchining o'zining bir qandaydir muammosi bo'lmasa, masalan, uning uyi bo'lmasligi mumkin, yoki oyligi yetmayotgan bo'lishi mumkin, oilada har xil muammolar bo'ladi. Ana shu muammolar bo'lmasa, u o'qituvchi dars mobaynida 45 ming dars mobaynida butun o'zi oldiga qo'yilgan maqsadga erisha oladi. O'qituvchilarga bunday bir sharoitlar yaratib berilsa, o'sha kreditlarni sal kreditlar olish imkoniyati darajasida shu uy bilan ta'minlash holatlari qilib berilsa, albatta juda ham xursand bo'lardi. Shuningdek, qaror loyihasida 2018 yil 1 sentyabrdan boshlab umumiy o'rta ta'lim muassasalarining yuqori sinf o'qituvchilarining oylik ish haqlari 24%ga, boshlang'ich sinf o'qituvchilarining oylik ish haqlari esa 10%ga oshirilishi mumkin. O'qituvchilar oyligini oshirish kerak, chunki farzandlarimizga tarbiya berishadi, o'qitishadi. Boshlang'ich sinfgacha o'qituvchilar mukammal darajada. Boshlang'ich sinfdan keyin o'sha o'qituvchilar darsliklar har xil o'qituvchilar kiradimi? Bolalarning o'qishi pasayib ketadi. Shuning uchun yuqori sinf o'qituvchilarini oyligini oshirish kerak deb o'ylayman. Qadimda ham davlat rahbarlari qancha mablag' bo'lsa, ma'naviyat bo'yicha shug'ullanadigan peshvolarga sarflaganda, ular vatanparvarlikka, xalqparvarlikka, ma'rifatparvarlikka hissa qo'shadi. Hamma narsa ilm bilan bo'ladi. Muhokamaga qo'yilgan qaror loyihasida maktab o'qituvchilarining pedagogik yuklamasini bekor qilish, ulardan ortiqcha hisobotlar va qo'shimcha ma'lumotlarni talab qilish amaliyoti taqiqlanishi ko'zda tutilmoqda. Oldin bitta chorakda har bitta o'qituvchi o'zi qilgan ishi uchun hisobot topshirardi. Mana bir yilda 4 ta chorak bo'lsa, 4 ta chorakda 4 marta degan. Hozirgi yangi loyiha bo'yicha bu narsa 2 martaga qisqaradi, ya'ni yarim yillik va 1 yillik hisobotlarga qisqaradi. Yozuv chizuv endi o'zimizni til bilan aytganda bu narsani kamaytirib, o'quvchi bilan ishlashni ko'paytiradi. Shu bilan birga qaror loyihasida tashabbuskor, fidoyi hamda o'quvchilari hududiy, respublika va xalqaro miqyosdagi turli fan olimpiadalarida sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritgan pedagog kadrlarni rag'batlantirish ham belgilangan. Endi ular faqat quruq oylik ishlashadi, ularga asosan rag'batlantirilsa, bolalarga yaxshi bilim berishadi. Ayni kunlarda qaror loyihasiga qo'yilgan pedagogika sohasidagi ta'lim yo'nalishlariga davlat granti asosida qabul kvotalarini ko'paytirish, o'qituvchilar tomonidan oliy va birinchi malaka
toifasini olish uchun topshiriladigan test sinovlari uchun to'lanadigan to'lov miqdorini kamaytirish masalalari ham muhokamalar markazida bo'lmoqda. Demak, kuzatamiz va yana mavzuga qaytamiz. Lobar Mirsodova, Elyor Abdukomilov, Yoshlar. Prezident farmoniga muvofiq davlat xizmatlarini ko'rsatuvchi davlat organlari va boshqa tashkilotlar xizmatlarning yagona reyestr ro'yxatidan o'tkazilishini ta'minlaydi. Joriy yilning 1-iyunidan boshlab esa mazkur reyestrga kiritilmagan davlat xizmatlarini ko'rsatishga yo'l qo'yilmaydi. Yangilangan hujjat 693 ta pozitsiyani o'z ichiga oldi. Ro'yxat 249 bandga ko'paydi. Avvalgi ro'yxatda atigi 444 ta davlat xizmati nazarda tutilgan. Albatta, aholiga davlat xizmatlari ko'rsatishning korrupsiyaga yo'l qo'ymaslik borasidagi ahamiyati juda katta. Bunda fuqaro bevosita mas'ul rahbar bilan yuzlashmaydi va ta'magirchilikka duch kelmaydi. Darvoqa rahbar. Tabiiyki, butun boshli tizimlar tubdan yangilanayotgan bir davrda zamonaviy rahbar qiyofasi ham o'zgarayapti. Yurtdoshlarimiz rahbar deganda kimlarni tasavvur qilishadi-yu, aslida bugunning rahbari kim bo'lishi kerak? Masuda Gulmetova mavzuni tahlil qiladi. Bugunning zamonaviy rahbar kadri qanday bo'lishi kerak? Avvalo u qo'l ostidagilar bilan assalomu alaykum yaxshi muomalada bo'lishi kerak. Shuningdek u vaqtni qadriga yetish kerak. Zamonaviy rahbar kadr shuningdek o'z xonasiga kirib olib, mana bunday Allo, meni falonchi bilan urlang. Va yoxud qavqa keltiring deyish kerakmi? Bunda zamonaviy rahbar kadri qanaqa bo'lish kerak deb o'ylaysiz? Rahbar kadrlar har tomonlama yetuk, o'zini boshqara oladigan, atrofdagilarni boshqara oladigan, so'z o'tadigan, keng dunyo qarashda bo'lsa kerak deb o'ylayman, bo'lish kerak deb o'ylayman. Aynan samimiy va xalq bilan hamohang bo'lgan va ziyoli va har yoq taraflama bugungi kunda mustaqil O'zbekistonga loyiq insonlar bo'lish kerak. Kuchli, aqlli, bilimli va o'ziga ishonadigan inson zamonaviy qadri yaxshi rahbar bo'ladi. O'z ishlarini boshqaradigan, qo'lda ushlab turadigan mahkam rahbar odamimiz birinchi o'rinda, hamma yerda birinchi o'rinda lider bo'lishi kerak. Agar o'zi lider bo'la olmasa, hech qachon rahbar bo'la olmaydi. Ko'pchiligimizni ko'z o'ngimizda rahbar deganda kostyum shimli, galstuk taqqan, jahldor bir inson gavdalanadi. Sizningcha zamonaviy rahbar qanday bo'lishi kerak? Menimcha oxirgi yillarda kuzatib borayotgan bo'lishingiz mumkin, bugungi kunda rahbarlar ham yangicha yondashuv bilan ishlashyapti. Hattoki o'sha bosh vazir o'rinbosarlari oddiy o'sha tadbirkorlar bilan ko'rishayotganligini ko'rishingiz mumkin. O'sha galstuksiz yoki bo'lmasa o'sha joylarga chiqqanda ham qandaydir bir rasmiy kiyimlarsiz. Rasmiy kiyimlarsiz, ayniqsa oddiy aholi bilan ko'rishganda o'sha oddiy kiyimda ular bilan mos ravishda muloqotda bo'layotganligi yoki bo'lmasa kerak. Bu mana xorij tajribasidan ko'ryapmiz, ayniqsa mana Yevropa tajribasida ko'ramiz. Rahbarlar, hattoki bosh vazirlar ham oddiy xalq bilan birga o'sha jamoat transportida yurib, haqiqiy o'sha joydagi muammoni bila olish imkoniyatiga ega bo'lish uchun ham mana shunday yurishadi. O'ylaymanki, bugungi kunning talabi ham shunaqa, chunki bizda maqsad, eng asosiy maqsad xalqni rozi qilish, mana shu islohotlarni amalga oshirishda xalq oddiy fuqarolarda namoyon bo'lish. Shuning uchun ham o'ylaymanki, zamonaviy kadr o'zgarishini talab etadi. Buni o'z davlatimiz rahbari, prezidentimiz ham buni ko'rsatib beryaptilar va bugungi kadrlar birinchi o'rinda, demak, zamonaviy yangicha fikrlashi lozim va eng asosiysi mobil bo'lish kerak. Ya'ni harakatchan, mobil, har qanday vaziyatga moslasha oladigan kadrlarni talab etyapti bugungi kunda islohotlar. Ayni damda ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokama qilinayotgan mavzular sharhi bilan dasturimizni davom ettiramiz. Marhamat, so'z Hamza Jumayevga. Facebookdagi xalq bilan muloqot guruhiga ko'pchilikning ichidagi gap yozilibdi. Post muallifi Sher Muhammad Akbarov. Mahalla raisi kim bo'lishi kerak? Savolga ikki xil ma'noda qaraymiz. Ikkinchisi, mahalla raisi o'z mahallasida kim? Muhokamalardagi fikrlar orasidan pichoqqa ilinadiganlari quyidagilar. Shuhrat Nurimbetov, mahalla raisi bu shunchaki qo'g'irchoq ibora. Masalan, men yashaydigan hududda mahalla raisi o'z fuqarolarining turmush sharoiti qanaqa, bu mahallaga kim kelib ketyapti bilmaydi ham. Mahalla idorasi oldida maktab o'quvchilari o'tadigan piyodalar yo'lagida ko'z oldida bo'lgan avtohalokatni ko'rib turib guvohlik bermagan mahalla raisidan oddiy xalq nima ham kutishi mumkin?
Alim Bekjanov. Mahalla raislari ayniqsa viloyatlarda hokimning yugurdaklari bo'lib qolganligi, ularning chiqargan qarorlarining ijro kuchi yo'qligi, mustaqil ish yurita olmasligi va byudjetga ortiqcha sarf xarajat bo'layotganini ko'rsatib turibdi. Yayraxon Abdurahmonova. Ular kerak mahallada, lekin bugungi kunda uchastka sarbonlarining oyligini ko'paytirib, mashina berib qo'yishibdi. Balki mahalla raisligi vakolatini qo'shimcha qilib shu uchastka sarbonlariga berish kerak deb o'ylayman. Matluba Mamadaliyeva. Mahallada 9 komissiya, 5 ishchi guruh faoliyati yo'lga qo'yilishi shart. Agar shu komissiya a'zolari aholi ichida saylansa, mahallada noqonuniy ishlar kamroq bo'ladi. Afsuski, ko'p mahallalarda komissiya va ishchi guruh a'zolari aholi ichida saylanmaydi, balki rais aytganini qiladigan tanish bilishini tayinlab qo'yadi. Shu sababli komissiyalar ishi faqat qog'ozda ishlaydigan bo'lib chiqadi. Bu fikrga post muallifi shunday javob qaytardi. Halol ishni tashkil qilib qo'ygan raislarni atay chetga surib tashlashadi. Umida Rahmonova. Mahalla raislari avvalo o'z mahallasida hurmatga ega bo'lishi, aholisining turmush sharoitini o'zinikiday bilishi kerak. Oilasi hammaga namuna bo'lishi va raisning gapi hamma yoqda o'tkazilishi kerak deb o'ylayman. Hasan Toshxo'jayev. Mahalla tizimini o'zgartirish vaqti kelmadimikan o'zim? Raislarga o'rinbosarlar soni oshirildi. Keksalar va yoshlar bilan jamoatchilik asosida ishlovchi o'rinbosarlarni kim taniydi mahallasida? Shaxsan men tanimayman. Murat Timirov. Insofli, diyonatli odamni mahallamiz saylaydi. Lekin u inson o'rnimga boshqa odam topinglar, ketaman degani degan. Chunki ularga ham bosim kuchli. Miraziz Mirzarahimov. Mahalla fuqarolar yig'ini tuman hokimining mahalladagi tayanch punkti. Hozir niyat va maqsadlar inson manfaatlari uchun bo'lishi kerak. Mahalla fuqarolar yig'inlarini bekor qilib, o'rniga bir yosh mahalladosh yuristni qo'yish kerak. Binosini esa mahalla cho'qish kerak. Mahalladagi muammolarni mahalladagilar maslahat bilan hal qilishi kerak. Xullas, bu mavzuda xalq orasida turli fikrlarning paydo bo'lgani tizimda samarali o'zgarishlar qilish payti kelganini bildiradi. Endi menga ruxsat. Rahmat. Yangi davr dasturi davom etadi. Toshkent viloyatining Angren shahrida yashovchi uy bekasi ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qilib, katta summadagi mablag'ni noqonuniy yechib olinganini ma'lum qildi deb xabar berdi. Ichki ishlar vazirligi jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi. Jabrlanuvchining so'zlariga ko'ra, uning nomiga ipoteka bankidan ochilgan plastik kartochkasi hisobidan shu yili 11-iyun kuni noma'lum shaxs klik tizimi orqali 20,179,800 so'm yechib olgan. Ushbu jinoyatni sodir etgan noma'lum shaxsni aniqlash va ushlash choralari ko'rilgan. Hurmatli fuqaro, o'z shaxsiy buyumlaringizni o'zgalarga berishdan avval yaxshilab o'ylang, hushyor bo'ling, deyiladi Ichki ishlar vazirligi xabarida. Samarqand shahridan avtomobil ehtiyot qismlari sotib olgan G'ulom To'rayev esa sotuvchi plastik kartasidan 2 marta pul yechib olganini sezib qoladi, ammo sotuvchi bu da'voni tan olmaydi. To'rayevning O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasining ishonch telefoniga murojaat qilishi muammoga yechim bo'ldi. Murojaat Samarqand viloyat hududiy birlashmasining Oqdaryo tuman jamiyati mutaxassislari tomonidan o'rganib chiqildi va sotuvchi asossiz yechib olgan pullarni egasiga qaytardi. Toshkent viloyatining Angren shahrida yashovchi ayol ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qiladi. U noma'lum ayol uning uyiga kelib, o'zini bank xodimi deb tanishtirgani va 30%lik chegirma bilan dam olish maskaniga yo'llanma olib berishini aytib, undan 1400 AQSh dollarini aldab olganidan shikoyat qiladi. Firibgar dollar o'rniga 8 dona qalbaki 200 yevro kupyurasi solingan konvertni berib, bir necha kundan keyin pullarni bank orqali milliy so'mga almashtirib berishini aytib, voqea joyidan ketadi. Hurmatli fuqarolar, o'z xorijiy valyutangizni banklarning valyuta ayirboshlash shoxobchalari orqali almashtiring. Agarda siz va yaqinlaringiz oldiga ana shunday shaxslar kelib, pullaringizni milliy valyutaga almashtirib berishini aytsa, bilingki, ular firibgardir. Bunday holda darhol ichki ishlar organlarining hududiy bo'limlari yoki 102 telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bering, deyiladi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi xabarida. Ekologiya haqida gap ketar ekan, nafaqat yurtimiz, balki dunyo jamoatchiligini tashvishga solayotgan orol muammosiga to'xtalmaslikning iloji yo'q. Darhaqiqat juda ham dolzarb mavzu. Orol fojiyasi hududdagi ko'plab jonzotlarning yo'qolib ketishiga sabab bo'lgan bo'lsa, boshqa turlarning rivojlanishi uchun qulay muhit yaratmoqda. Flamingolar, ular butun dunyoda kam uchraydigan noyob qushlar sirasiga kiradi. Yurtimiz iqlimi bu turdagi qushlarning yashashi uchun noqulay, biroq Nukus shahri atrofidagi sun'iy ko'llarda ularning oshyon qurayotgani kuzatilmoqda.
Фламинго бутун дунёда кам учрайдиган кушлар сирасига кирады. 2009-йилда у Ўзбекистоннинг қизил китобига киритилган. Орол денгизининг қуриб кетиши кўплаб кушларнинг ҳамда ҳайвонот оламининг йўқолиб кетишига сабаб бўлган бўлса, айнан фламингонинг орол бўйи ҳудудларида кўпайиши сонги 10 йилликларга тўғри келади. Чунки фламинго тузли денгиз сувлари атрофида яшайди. Унинг асосий озуқаси артемия ва унинг систаларидир. Шу бўйис орол денгизи атрофидаги кўллар фламинго учун ҳақиқий яшашга Қалпақстанда 7000 шамалас санын осыбын анықлағанбыз. Бұл дүниежүзілік популяцияның 1.14% құрайды. Демек, біздер осы фламинго құсының осы біздерге ұшып келіп ұялау дәуірінде оларға жүді ұтыбарлы болып, олардың ұялау ареалларын жақсылап қорғауымыз керек, оларға қолайлы жарат беруіміз керек. Hozirgi kunda butun yer yuzida 500 mingdan ortiq flamingolar saqlanib qolgan. Oldinlari O'zbekiston hududidan uchib o'tar va oziqlanish uchungina to'xtaydigan bo'lishgan. Lekin 2014-yilda Suluvchi ko'lida o'tkazilgan ornitologik tadqiqotlar natijasida ularning minglab uyalari topilgan. Har bir uyada esa 3-ta 4-ta tuxumlari aniqlangan. Demak, flamingolar bugun Orol bo'yi hududida ko'payishi uchun ham sharoitlarga ega bo'layapti. Joriy yilda esa ularni Kush shahri atrofidagi sun'iy ko'llarda ham uchragan va Улардан 2 нафары ана шу көлдерде қалып кеткен. Қызық оқиғалар болып жатыр. Мәселен, биыл міне кеше жақында су июнь айының басында фламинго құсының бірнеше осыбы су мына Нөкіс қаласының шетінде көлде су фламинго құсларын көрген. Интернетте де жазып шықты. Бұлан бір қызық оқиға себебі Фламинго құсының су көлге келіп тоқтауының өзі, демек су көлде қолайлы шариаттың бар екендігіне дерек береді. Әлбетте, әрбір осындай жұмыс терең ілім зерттеу жұмыстарын талап етеді. Noyob ushbu qushning tobora insonlarga yaqin kelayotgani albatta hayratlanarli. Shunisi aniq, ona zaminimizni o'z vatani deb bilayotgan ushbu jonzotlarga faqat yashashlari uchun tinch hayot, e'tibor hamda mehr kerak. Amina Qurbonyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar. Bu bizdagi so'nggi ma'lumot edi. Yangi davr bilan hamnafas bo'ling va unutmang, hammasi yaxshilikka. Salomat bo'ling. Xayr.